ettin yakara? Uyingi iki martı soğuçu bordum. İki martı hem yo depsen. Nima? Meni kuda urgan mı? Yo, kozum gileyim. Yo, bu kurmam mı? Bundan da mamken mene. Ah! Kıynap yubordun ku! Kamamazsan. Siyondan zorsan. Hatta ki çıra alisan bu ingen balan. Lekin... Kurban başka çede. Yok he. Balki o sepkilerin borligi uchun sovchi yubormayotgandir. Sepkilerim yoqmaydi mı senga? Nega? Yoqadi. Unda nimaga sovchi yubormayapsan? Yuboraman. Yubor. Meni kutyapsanmi? Seni kutyapman. Bo'lajak professor sen ekansan-da. Professor xotini bo'lmayman desang ochig'ini aytaver. Meni mayna qilgan yomon ko'raman. Shunaqamisan hali? Sandan o'zi professor chiqadimi? Buvim professor bo'ladi dedilarmi? Bo'laman. Bu sepkanmi shu? O'lib qolaman. Kulur, kulur, men ketdim. Ey, shoshmaytir. Ha, nima deysan? Bilmaysanmi, buving kelib-kelib nimaga meni tanladilar? Yo'q bo'lgan bo'lsang kerak edi. Sangichi. To'g'ri kelasan, lekin shuni bilib qo'y. Professor xotini hamma narsani bilish kerak. Kir yuvishi ham, ovqat qilishi ham, tap qilishi ham bilish kerak. Professor xotiniga yordam bermaydimi? Professor fan bilan mashg'ul bo'ladi. Omon bo'l bo'lmasa. Buvingga aytib qo'ygin, o'zlariga boshqa kelin topsinlar. Rozimasmisan? Yo'q.